يا رب، هل من توبة تمحو الخطايا والذنوب؟ Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytganlarki, Vattaqulloha va adilu bayna avladikum au ittaqulloha va adilu bayna avladikum. Allohdan qo'rqinglar, bolalaringizga adolat qilinglar, hatto ularni suyishda ham. Birovni ko'proq yaxshi ko'rib, unisini kamroq yaxshi ko'rmang. Hatto ularga hadya berishda ham iloji boricha teng adolatlik munosabat qiling, taqsimot qiling. Shunda bolalaringizning sizga mehri ham xuddi shunday bo'ladi. Agar bolalarga bo'ladigan mehr munosabatda ham adolat qilmasangiz, ular tomonidan gina, kudrat, xafa bo'lish kabi holatlar keyinchalik yomon oqibatlarni ham keltirib chiqaradi. O'zi umuman bolalarga nisbatan mashoyixlarimiz aytadilarki, farzandingizga mehri muhabbatda taqsim qilyapsizmi, adolat bilan qiling. Va farzandingizga g'azab qilyapsizmi, g'azabingiz sizga molik bo'lmasin, siz g'azabingizga molik bo'ling. Farzandingizga aslo va aslo qarg'ish qilib qo'ymang, ya'ni duoyi bad qilib qo'ymang dedilar. Imom Zahabiy o'zlarining o'sha mashhur asarlarida, tarix asarlarida keltiradilar. Imom Jarulloh Zamakhshari. Jarulloh degan Allohning qo'shnisi degan. Xorazmdan bo'lganlar, Zamakhshar qishlog'idan. Bu kishi Kashshof degan tafsir yozganlar, mashhur tafsir. Bu kishi arab tiliga mutaxassis bo'lganlar, mohir bo'lganlar. Arablarga arab tilidan dars berganlar, kitob yozganlar, ya'ni hatto arablar aytadilarki, Zamakhshari bo'lmaganda arablar ona tilini esdan chiqargan bular degan mubolag'a bir ta'rifot bor. Shu qadar olim bo'lgan. Bu kishi bir oyoqlari oqsoq bo'lgan. Bitta oyoqlari qurib qolgan bo'ladi. Ikkinchi oyoqlaridan kichkina bo'lib qurib qolgan oqsoq yuradilar. Ana shu oqsoq holida butun dunyoni kezgan, ilm izlab. Makkada yashab Kashshof tafsirini yozgan. Shunga Allohning qo'shnisi degan nomni olganlar. Imom Jarulloh Zamakhshariyni o'zlari aytib bergan ekanlar. Yoshligimda bir chumchuqni oyog'iga ip bog'lab uzib olgandim o'ynab o'tirib. Yosh bola edim. Onam behosdan jahl ustida Alloh oyog'ingni uzsin deb meni so'kkan edilar, urushgan edilar. Voyaga yetganimda bir oyog'imni sovuq urdi. Oyog'imni sovuqqa qoldirib qo'ydim. O'sha oyog'i qovjirab qolganlarda shuni aytadilar. Onamning o'sha duosi bilan voyaga yetganimda bir oyog'imni sovuq urdi deganlar. Juda ham bolalarga bo'ladigan munosabatda, xususan duoingizda siz jahlingiz chiqarsa ham o'ta ehtiyot bo'lish kerak birodarlar. Sababi ota-onaday farzand uchun duosi kesadigan odam yo'q. Ayniqsa onaniki shunaqa. Onaning otadan ham ko'ra bolasiga duosi keskinroq bo'ladi. Nima uchun? Chunki onaning bolaga mehnati ko'p o'tgan. Muhabbat ustiga o'tgan, mehr ustiga o'tgan duosi ham ana shunday keskir bo'lar ekan. Demak, yuqoridagi hadis sharifga ko'ra farzandlarning barchalariga barobar bo'lishga harakat qilishimiz kerak ekan. Robbu hal min tawbatin tamhul khataya wadh-dhunub wa tuzilu hamma.